Assalomu alaykum. Men ismim Alchi. Namangan viloyati Chust tumanidan keldim. Eng birinchi aytadigan narsam haqiqatan pulga arziydigan joy ekan. Men bergan pulimni 100% roziman. Nima uchun? Praktikasi bo'lgani uchun eng zo'r menga yordam bergan joyi shu bo'ldi. Hammaga rahmat aytaman. Assalomu alaykum. Men ismim Farruh, Toshkent shahridanman. Menga Brauf akademiyasi juda ham yoqdi. Sharoitlari yaxshi ekan. Ustozlar ham yaxshi, kursdoshlar ham hammaligi zo'r. Hammasidan minnatdormiz. O'zimizga kerakli bilimlarni oldik. Xudo xohlasa kelajakda Xudo xohlasa yordam beradi degan umiddamiz. Men tavsiya bergan bo'lardim. Bu yerga kelishdan oldin, menimcha kompyuter soatxonligi bo'yicha yaxshilab o'qib kelib, hech bo'lmasa oddiy papkalarni yaratishni o'rganib, hech bo'lmasa tushunib, keyin kelganda ancha yaxshi o'rgangan bo'lardim menimcha. Albatta hammaga tavsiya beramiz. Boshqalarga tavsiya qilib qolaman, Brauf akademiyasiga kelib o'qishni, mebel savodxonligi bo'lsa, tajribasi bo'lsa, kompyuterda tajribalarini oshirib kelishni maslahat bergan bo'lardim. Brauf akademiyasi ishonchli hamkor.